Assalomu alaykum, yurtdoshlar, kanalimiz ablonsori. 4 этаж дом imizni 3 этаж ida bir xona jihozlar bilan sotib olgan ekan. Lokatsiyamiz 6 mikrorayondamiz. Bu yerimizda Mehr Martel ham bo'ladi. Bu yon tarafdan keladigan bo'lsangizlar, 02 urologiya tarafdan kelasizlar. Bu yon tarafimizda Rayhon bozor taraf. Bog'cha, maktablardan umuman muammo yo'q. Yurtdoshlar, liniyalardan ham muammo yo'q. Birgalikda ko'rib tanishib chiqamiz. Kanalimizga obuna bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Bizdan chiqqan videoni birinchi bo'lib ko'rib borgan bo'lasizlar. Biz ketdik. Yurtdoshlar, 3 этаж ga yetib keldik. Har этаж imizda 3 xonadon bo'ladi. Chap xonadon xonadonni ko'rib chiqamiz. Uyimiz tayyor bo'ladi. Под ключ jihozlar bilan sotib olib qo'yilgan ekan. Birgalikda yurib tanishib chiqamiz. Ko'cha eshiklarimiz demir eshiklardan qo'yilgan. Bismillah. Aynalarimiz aqua отопление ega, bir xonali uy, 36 kvadrat bo'ladi. Срочно sotib olib qo'yilgan ekan. Birgalikda yurib tanishib chiqamiz. To'g'rimizda xonasi, chap qo'limizda санузел, кухня bo'ladi. Kichkina balkonimiz ham bor. Bu yon tarafda yana girish qismi. Uyimiz нормальный holatda, yurtdoshlar, remontdan chiqib, hamma narsasi tayyor. Bu yerdagi hamma narsa qoladi, yurtdoshlar. E'tibor bilan bu yerda yana прихожка mebellarni uzattirib qo'yib turadi. Bu yerda mana shuni kichkina bir место si bor ekan. Bu yerdan ham foydalanaman desangizlar, bu yerda ham место bor. Обой dan chiqib turibdi, yurtdoshlar. Bu yerimizda санузел, eshiklarimiz aqua eshiklardan qo'yilgan. Uyimizni holati zo'r. Hamma условия si bor. Bu yerda yana санузел imiz. Vannalarimiz ham ulusundan qo'yilgan yana. Listonga ega. Nasozlarimiz ham qo'yib, tumanliklarimiz ham, mana oyoq telamiz kafel bo'ladi. Bu yerimizda yana кухня bo'lgan, yurtdoshlar. Shu joyida turibdi. Ko'p odamlar balkonga ko'chirib, bu yerda o'tiradigan yer yaratib berdilar. Кухня o'zini holatida qoldirib, bu yerimizda o'tiradigan yer yaratib qo'yibdilar. Bu yerimizda ochiqqanlarni. Hamma narsa qoladi. Bu yerda yana kir mashinalarimiz ham bor. Avalon. 8 kiloluk. Bu yerda registrlar tashalib turibdi yana. Bu yerda televizorlarimiz ham qoladi yana. Ulu televizorlardan qo'yilgan. Обой dan chiqib turibdi. Bu yerni erkatib qo'yibdilar. Ochiq. Bu yerimizda yana balkon bor. Balkonimizda o'tiradigan usul yaratib qo'yibdilar. Hammasi qoladi, xudo xohlasa. Aynalarimiz aqua. Отопление miz beri o'rnatilgan. Xonadonlarimiz ham Samsungni ko'rib turibsizlar, 2 этаж li bo'ladi. Hamma narsasi xudo xohlasa qoladi. Ko'rishingiz mumkin. Samsungni xonadonlar ham baholarini tushunadiganlar o'zlari biladi. Sezonlikini. Shunga qarab xudo xohlasa vajlarni hisob kitob etib bemalol telefon berasizlar. Oyoq telamiz ham to'shalgan. Bu yerimizda yana xonasi. Xonamiz ham обой dan chiqib turibdi. Потолок larimiz натяжной, lyustralarga ega. Registrlar tashalgan cho'yin batareyalardan. Aynamiz aqua. Bu yerimizda yana konditsionerimiz ham qoladi. Yurtdoshlar, shunda buni narxini keladigan bo'lsak, narxi 290 million deb turibdilar. Kim ma'qul bo'lsa, ekranimizda berilgan nomerlarimizga chiqaverasizlar. Sotiladigan mulklaringiz bo'lsa, bemalol telefonga sotishda yordam beramiz. Niyat etgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, Alloh taolo hammamizga chiroyli uylar yetirsin. E'tiborlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.